بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azizler, sizler bilen adab, ahlak doğrusunda türküm sohbetler alıp barış niyet edemez. Allah Subhanahu ve Teala yakşı umutlar bilen kılayatken bu niyetimizi emelge aşırışta barışımızga uzu yardımcı olsun. İnsan hayatı da adab, ahlak, qanchalik büyük o'rin tutishini hammamiz yaxshi bilamiz. Inson odobi bilan insonni inson qiladigan, boshqa jonzotlardan ajratib turadigan narsalardan biri ham odob, axloq hisoblanadi. Shuning uchun bizning dinimizda, Allohning oxirgi va mukammal dini Islomda odobga, axloqqa juda katta e'tibor berilgan. Qur'oni Karimda bu borada ko'plab oyatlar nozil qilingan. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam o'zlari odob axloqlari bilan barchaga namuna bo'lganlar va ko'plab odob axloqqa oid hadis shariflarni aytib, siz bilan biz ummatlarini odobli bo'lishga chorlaganlar. Shariatimiz ahkomlarida ham alohida o'rin tutadigan narsalardan biri odob masalasi bo'ladi. Hatto fiqh kitoblarimizni bir yo'nalishdagilari odobi shar'iyya, shar'iy odoblar degan turkum kitoblar bor. Bu ham alohida ilm bo'lib, faqih ulamolarimiz shar'iy amallarni qilishdagi odoblarni tartib bilan ko'rsatib berishgan. Hadis kitoblarimizda ko'pida shu jamlovchi katta kitoblarda odob kitobi degan alohida kitob bo'lgan. Shuningdek, odob axloq to'g'risida alohida kitob yetgan ulamolarimiz ham bor. Jumladan buyuk vatandoshimiz Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi ham Al-Adab al-Mufrad nomli kitoblari alohida shu adab masalalariga bag'ishlanganligi uchun shu nom bilan atalgan. Yana bunga o'xshagan bir qancha kitoblar ham bor. Odob so'zi bizi o'zbek tilimizda odob deb nutq qilinadi. Arablarda adab deyiladi. Odob, adab ma'nosi lug'at jihatidan yaxshilikka chaqirish degani. Odobli bo'l degani seni yaxshilikka chaqiraman degani. Inson hayotidagi barcha narsada yaxshilikka chaqirish odob deyiladi. Yozuvchilikni ham adabiyot deyishi, chunki ular ham yaxshilikka chaqirganidan shuni adabiyot deb atalgan. Ana shu yaxshilikka chaqiruvchi, chaqirish ma'nosidagi insoniy fazilatni doim, demak, ko'klarga ko'tarilgan, maqtargan. Bizning dinimiz odob, axloq dini o'laroq insonni bu hayotdagi qiladigan muomalalarini barchasini odobi borligini ta'kidlagan. Misol uchun oziq-ovqat tanovul qilish, ovqatlanish odobi, kiyinish odobi, suhbat qurish odobi, kattalar bilan muomala qilish odobi, salomlashish odobi kabi har bir sohada, demak, odob masalasi o'rtaga chiqqan. Zotan Islom shariati ham ko'p narsalarni aynan shu muomala odobiga bog'lagan. Avvalo bandani o'zini yaratgan Robbisi bilan muomaladagi odoblari, o'ziga Robbisini ta'limotlarini keltirgan nabiysi bilan bo'ladigan muomaladagi odoblari, o'ziga o'xshagan insonlar bilan muomalada bo'ladigan odoblari,
hattoki hayvonot olamiga ko'rsatadigan munosabatdagi odoblari, nabotot olamiga ko'rsatadigan munosabatdagi odoblari, jamoat olamiga ko'rsatadigan munosabatlaridagi odoblari bayon qilib berilgan. Odobli bo'lgan inson, demak, o'sha odobiga rioya qilishi avvalo o'zi uchun yaxshilik, xayr-barakani keltiradi. Qolaversa, oilasi uchun, uni atrofidagi yaqinlari, qarindoshlari uchun, yori do'st, birodarlari uchun, mahalla, ko'y, jamiyat, butun insoniyat va butun olamga yaxshiligini taratadigan narsadir. Odobni foydasini tushuntirish borasida qadimgi ulamolarimiz insonni o'zi choy ichadigan piyolasini misol qilib, namuna qilib ko'rsatadilar. Agar inson deydilar ular, o'zi choy ichadigan piyolasiga yaxshi odob bilan muomalada bo'lsa, uni manfaatini o'zi ko'radi. Piyolani ehtiyot qiladi, toza tutadi, tushib ketishidan, bunga urilishidan saqlaydi, avaylab asraydi. Ana o'sha piyolaga bo'lgan odobi shunga o'xshagan narsalardan iborat bo'ladi. Inson o'sha piyola bilan bo'lgan muomalasini odob asosida olib borsa, piyolasi kirib bo'lmaydi, ifloslanmaydi, labi uchmaydi, yorilmaydi, sinmaydi, parchalanmaydi. Ya'ni uzoq vaqt unga xizmat qiladi. U uzoq vaqt davomida ko'ngli xush bo'lgan holda mazkur piyoladan manfaatlanib, foydalanib yuradi. Qolgan narsalar ham xuddi mana shunday tushunchada bo'lishi kerak. Odob so'zini biz xalqimizda ishlatib, arab adabiyotida, musulmon adabiyotida, muomalada ishlatilganda, hozirgi kunda madaniyat deb tarjima qilib olingan ovqatlanish odobini ovqatlanish madaniyati deyiladi. Kiyinish odobini kiyinish madaniyati deyiladi va muomala madaniyati, u madaniyat, bu madaniyat deb turli narsalarni bayon qilishda odob so'zini o'rniga madaniyat so'zini ishlatish ham bor. Ana insonni qadr qiymati ham shu odobi bilan o'lchanishi masalasi ham bor. Shuning uchun ham Rasuli Akram alayhissalotu vassalom o'z hadisi shariflaridan birida ma nahala validun li valadihi shay'an ahsan min al-adabi deganlar. Ota-ona bolasiga odobdan ko'ra yaxshiroq narsani hadya eta olmaydi. Ota-ona bolasi uchun jonini ham fido qilishga tayyor. Hamma narsa bolamga bo'lsin deydi. Man ko'rmagan yaxshiliklarni bolam ko'rsin deydi. Man ko'rgan, tortgan azoblarni, yomonliklarni bolam tortmasin, ko'rmasin deydi. O'zidagi bor eng aziz narsalarni, qimmatbaho narsalarni ham bolasiga tortiq qilishni o'zi uchun sharaf deb biladi. Dunyoda mandan boshqa afzal bo'lsin deydigan bitta shaxs bo'lsa, u ham ota-ona. Bolam mendan ko'ra afzal bo'lsin deydi. Ana ota-ona dunyoni mulkiga ega bo'lsa ham bolasiga tortiq qilishga, savdo qilishga tayyor. Lekin u savdolar butun dunyoni mulki bo'lishi bilan bir tarafda tursa-yu, odob bir tarafda turib, ota-ona bolasiga odobni tortiq qilsa, butun dunyoni mulkini tortiq qilgandan ko'ra yaxshi ish qilgan bo'ladi. Chunki mol dunyo bo'lsa-yu, bolaning odobi bo'lmasa, odobsiz bola mol dunyoni o'zining boshiga, ota-onasining boshiga balo-oqibat qilib qo'yishi ehtimoli bor. Lekin odobli, axloqli bo'lsa-chi, u o'sha odob axloqi bilan
mol ham topadi, dunyo ham topadi, ota-onasini, boshqalarni hurmatini ham joyiga qo'yadi. Ana shu e'tibordan biz odob masalasiga alohida e'tibor berishimiz kerak. Albatta bu borada alhamdulillah Alloh subhanahu va taolo muyassar qilib bir qancha kitoblar chiqardik. Jumladan Imom Buxoriyning Al-Adab al-Mufrad kitobini 4 jildda sharh qilindi. Shuningdek, yaxshilik va sidai rahim kitobi 2 jildda chiqdi. U ham asosan odob, qarindosh, oila a'zolari bilan bo'lgan odoblarni o'z ichiga olgan. Hadis va hayot kitobini silsilasining juzlaridan bittasi ham Kitobul Adabi, adab kitobi deb ataladi. Yana shunga o'xshagan bir qancha kitoblar bor. Bular hammasi shu odob, axloq to'g'risida. Kelgusi suhbatlarimizda inshaalloh qo'limizdan kelganicha asta-sekin mana shu odoblar doirasida o'zimizga kerakli bo'lgan narsalarni zikr qilib boramiz. Alloh subhanahu va taolo o'ylab turgan bir rejamizni amalga oshishiga o'zi yordamchi bo'lsin. Qilayotgan ishimizni barchamizga manfaatli bo'lishini nasib etsin.